Materialistik dunyoqarash va uning jamiyatdagi ta'siri. Materialistlar bu dunyodagi hayotdan boshqa hayot yo'q deydilar. Yana ularning fikricha, sezgiga va tuyg'uga faqat materiya ta'sir ko'rsatadi. Jigar safro, buyrak siydik ishlab chiqarishganidek, miya fikrni, irodani va his-tuyg'uni ishlab chiqaradi deyishadi. O'sha narsalarning miqdori va turi miyaning miqdori va ishiga bog'liqdir deyishadi. Hayot materiyadan iboratdir. Ruh degan narsa yo'q. Ruh abadiy qoladi degani nima? Bularning barchasi xurofat, afsona narsalar deyishadi materialistlar. O'tgan asrda materialistlar tabiiy ilmlar kashf qilingan narsalarga suyangan holda o'z fikrlarini keng tarqata boshladilar. Ularning aytishicha, aql tabiiy bo'lmagan narsalardan xoli bo'lsa, yuksak quvvatga erishadi. Bu esa o'z navbatida axloq, odob, muomala va amaliy kamolatga olib keladi va insoniyatning oltin davrini hosil qiladi. Bu borada materialistlar juda ko'p harakat qildilar. O'z fikrlarini tarqatish bo'yicha falsafiy ma'ruzalar uyushtirdilar, kitoblar bosib chiqardilar va ularni bekorga va arzon narxda tarqatdilar. Shunday qilib, ular o'zlarining ba'zi maqsadlariga erishdilar ham. Dindorlarning aqidalariga futur ham yetkazdilar va nihoyat erishilgan natija shu bo'ldiki, axloq, odob juda ham susayib ketdi. Bu haqda doktor Leon Wootti shunday deydi. Materialistlar o'z nazariyalarini kishilar qalbiga sochdilar. Bu nazariyalar esa inson o'lganidan so'ng tamom bo'ladi, qayta tirilmaydi der edi. Bu esa o'z navbatida insonlar havoyi nafs va shahvat orqasidan yurishlariga olib keldi. Bu ijtimoiy kasallik xuddi gasteriyaga o'xshab, insoniyatni tuzatib bo'lmaydigan tubanlik kasaliga yo'liqtiradi. Shunday tubanlikda qolgan inson qalbida bir chuqur alam sezadi. Bu hayotdan boshqa bir afzal hayotni izlaydi. Lekin o'zi tushib qolgan noqulay holatdan chiqishga yo'l topa olmaydi. Hozirgi kunda bizni boshqarib turgan tushuncha o'tkir zahar bo'lib, insoniyligimizni yemirmoqda. Bu zahar bizni qalbimizda qolgan barcha pok narsalarni ham ifloslamoqda. Insonlar chiqargan qonunlar insonlarning o'zboshimchaligini boshqarishdan ojizdir. Inson qalbida odob, axloq ta'siri qolmagandan so'ng, u tubanlik daryosiga g'arq bo'lishi aniq. Agar biz o'z obro'yimizni tiklashga urinmasak, halokat sari qadam tashlab boraveramiz. Har bir yomonlikni o'ziga yarasha jazosi bor. Iqtibos tugadi. Fransuz adibi Viktor Hugo shunday deydi. Zamonamiz halokatdadir. Halokat yoqasida demoqchi edim, lekin bo'lmadi. Bu halokat barcha e'tiborni bu dunyo hayotiga bog'ishlashga urinishdir. Bu dunyodagi hayot asosiy maqsaddir. Bundan boshqa hech qanday maqsad yo'q deb insonni ishontirish hayotdagi barcha qiyinchiliklarni asosiy sababchisidir. Bizning vazifamiz barchani hozirgi hayotdan so'ng yana hayot bo'lishiga, unda adolat qaror topishiga va har bir kishi qilganiga yarasha jazo yoki mukofot olishiga ishontirishdir. Iqtibos tugadi. Bu dunyo materiyadan iboratdir degan gap hech aqlga to'g'ri kelmaydi. O'zingiz o'ylab ko'ring, fikr, iroda va mehribonlikka o'xshash narsalar qanday qilib materiyaning ta'siri bo'lsin? Kishining o'z shaxsini sezdiruvchi fikri qanday qilib o'zini seza olmaydigan materiyaning natijasi bo'lsin? Qolaversa, qanday qilib materiya o'ziga xilof bo'lgan g'oyaning sababchisi bo'lsin? Agar shu aytganlarimiz bo'lmaydi desak, u holda materiya jism ortida qandaydir boshqa bir narsa bo'lishi zarur. O'sha narsa islomda ruh deb ataladi. Bu haqda akademik Morrison
shunday deydi. Hech bir atom yoki uning bo'lagida hech vaqt fikr bo'lmagan. Turli moddalarning aralashuvi natijasida ham hech qachon fikr vujudga kelmagan. Hech qanday tabiat qonuni ibodatxona yarata olmagan. Lekin muayyan jonli narsalar turli sezgilar bilan qo'shilib hayotga qobiliyatli qilib yaratilgandir va mana shu narsalar o'z navbatida boshqa narsalarni tartibga solib, ularga o'z navbatida materiya bo'ysunadi. Shunday qilib, biz dunyoda ko'rib turgan ajoyibotlar hosil bo'ladi. Bu jonzot degani nima? U atomning bo'laklaridan iboratmi? Ha, yana nimasi bor? Yana bir sezib bo'lmaydigan narsasi bor. U materiyadan juda ham yuqori turadi. Hatto barcha narsaga o'z ta'sirini o'tkazadi. Bir-biriga o'xshamaydi. Dunyodagi barcha moddiy narsalarga hech o'xshamaydi. Hattoki uni ko'rish, o'lchash yoki tortish mumkin emas. Va uning bo'ysunadigan qonunlari ham yo'q. Ruh insondagi eng oliy narsadir va o'zining oliy manbasi bilan bog'liq ekanini doimo sezib turadi. Ruh insonda axloq qonunini vujudga keltirganki, u boshqa jonzotlarda yo'qdir. Endi birov sizga shunday ajoyib narsa bo'lgan ruhni turli moddalar ta'sirining qoldig'i desa ishonasizmi? Yoki ruh yo'q deyishadi. Ular ruhni mikroskopda ko'rmaganliklari uchun yoki boshqa narsalar bilan tuta olmaganliklari uchun yo'q deyishadi. Aslida esa bu puch gap. Ruh bor. U o'z ishlari bilan va materiyaga hukmini o'tkazishi bilan materiyadan iborat bo'lgan insonni insoniy zaiflikdan oliy bir darajalarga ko'tara olishi bilan o'zining borligini bildirib turadi. Inson doimo o'zidan yuqori narsalar bilan bog'lanishga ishtiyoqda bo'ladi. Shuning o'zi dinni axtarish demakdir. Boshqacha qilib aytganda, bu din demakdir. Iqtibos tugadi. Ilm isbot qilishicha, materiya yo'q bo'lib ketmas ekan. Hatto mayda zarralar ham yo'q bo'lib ketmaydi. Balki ikkinchi bir narsaga aylanadi. Sham yonib tugaydi. Lekin kimyogarlar uni tugamaganini, balki havoga tarqab ketganini osongina isbot qila oladilar. Haqiqatan ham sham havoda boshqa holatda mavjud. Uning shakli o'zgarsa ham, javhari o'zgargani yo'q. Bu zamonaviy ilmning isbot qilgan narsasi. Shunga binoan jismlar ham o'lsa, unda o'zgarish yuz berdi deyish mumkin, lekin yo'q bo'lib ketdi deb bo'lmaydi. Balki bir shakldan ikkinchi boshqa bir shaklga o'tadi. Agar odam modda va ruhdan iborat bo'lsa, qanday qilib ruh yo'q bo'lib ketadi? Aslida ruh moddadan ko'ra boqiy qolishi oson narsa. Uning tuzilishi va sifatlari bardavomlikka munosibdir. Moddani harakatga keltiruvchi narsa ham ruhdir. Ruh jismga kirgandagina aql yuritish, fikrlash kabi narsalar sodir bo'ladi. Jismdan ruh chiqqanda esa u boshqa moddalar kabi jonsiz bir narsaga aylanib qoladi. Shunday bo'lsa, insonning u dunyo haqidagi fikri ham bekorchi gap emas. Bu fikr rost bo'lib, insonning tabiatida va sezgisida jo bo'lgan haqiqatdir.